Assalomu alaykum, Ruhli o'z obunachilari. Mana bizlarda barcha turdagi roliklar mavjud. Mana katta ballonlari ham bor. Mana shunaqa qizil, oq. Bular полиуретановый. Mana bu qizildagilar полиуретановый. Bu нейлоновый, plastmas emas, нейлоновый. Sifati yaxshi buni ham. Bu qattiqroq, ancha chidab beradi bu. Так, mana bulari ham bor. Запчасть larga keladigan bo'lsak, vilka. Endi vilka yana keladi. Vilkalar ham bor. Endi tugab qoldi. Endi kecha chiqarib yuborgandim. 4-5 ta chiqargandim. Shuning uchun kamroq qoldi. Так, mana bunaqa пружина, палец lari ham bor, barcha палец lardan. Bemalol telefon qiling, topib beramiz. Сальник i ham bor mana bunaqa. Сальник deydi buni, masalan, рохля ko'tara olmay qolsa, mana shunaqa запчасти ham bor. Masalan, uni 2 million 300 ming so'm yoki 3 million so'm xarajat qilib рохля olgandan ko'ra mana shu сальник ini qo'yasiz. O'zi 125 ming so'm turadi. Shuni qo'yasiz, ishlataverasiz.